Assalomu alaykum, Kene. Yaxshimisiz? Hop, mana bu bizani do'kon. Men bu yog'imiz sex, ichkarimiz. Sex ichida ochilgan do'kon ham sanduqlarimizni sifatini ko'rsangiz bo'ladi. Oyoq kiyimlar qo'yadiganlar bor. Bu yoqda sanduqlarning har xillari bor. Xo'p, mana bunaqa high-tech komodlar bor. Endi bular sal qimmatroq, yangi keldi, lekin zo'r ketyapti mana shu. Mana shu komodlarimiz. Xo'p, sizga бюджетный roq variant 10 millionlar atrofida desangiz, mana bu stol stulimiz bor. Bu yong'oqdan oyoqlari bunaqa gulli bo'ladi. Stol tagidan bunaqa chiroyli qilib ishlangan. Размер i 275 ga 1.5 mi, 1.10 bo'ladi. Mana shu 7 million 200. Bu yoqda katta komodimiz bor. Bu 480 dollar. Bu ham zo'r ketadigan variant. Mana bu o'rtadagi komodlarni ham alohida qilib beramiz. Mana bu, mana bu ham bor. Sizga aytayotgan komodni mana bu бюджетный roq variant. Mana bu bo'ladi. Buni sizga taqalgani 310 dollar qilib beramiz keyin. Ko'rsangiz bo'ladi. Скромный, boya ham bittasi kelib shuna скромный ekan, shundan tanlab ketdi. Indinga отдых, indinga kelamiz deyishdi. Siz отдых kuni kelamiz deyaptimi? Mana shu komodni olsangiz bo'ladi. 310 dollar bo'lsa, taxminan 3 million 720 ming atrofida chiqadi. Ha, mana bu stolni доставка si bilan mayli 7 million 200 qilib beramiz buni keyin. 7 million 200 ga 3 million 700 bo'lsa, 7 million 900, 8 million 900, 9 million 900 bo'lyaptimi? 10 million 900 bo'layotgan ekan. Endi o'shani 10 millionlarda olsa, endi o'shani ozgina oshadi endi. Yo'q, menga high-tech sifatroq kerak desangiz, mana stol stullarimiz bor. Ha, bu 750 dollardan temirli high-tech stol stul bo'ladi. Buni ranglari bor, xohlagan rangingizda qilib beramiz. Eng yaxshi ketayotgan rangi mana bu. Mana shu bo'ladi. Stollar ham bunaqa high-tech bo'ladi. Hozir ham bitta chiqarib yubordi shundan. Ha, bular 750 dollardan. So'nggi chaqasi 12 ming, 9 million 150 mingga chiqadi. Bu endi sal qimmatroq. Mabodo endi variantlar bo'lsa deb tashlab qo'yapman. Ko'rib olasiz. Mana shu stol stullarimiz. Mana ham bor. Endi bu endi sal qimmatroq. Oyoqlarida quymali bo'ladi. Qoplama deymiz. Bu 10 million 300. O'zi ko'pchilik bu bilan mana buni oladi, komod. Bir-biriga zo'r tushadi. Agar бюджетный roq desangiz, sizga mana bu bilan bu ham uyda chiroyli turadi lekin. Bu bilan anu birinchida komodni qilib beramiz. Keling, ko'ring, xudo xohlasa, спальник larimiz ham bor. Zo'r ketadi mana спальник imiz ham. Xo'p, keyin mana bu zo'r ketadigan спальник imiz. Bu 690 dollar mana shu спальник. Mabodo kerak bo'lsa, yo tanish banishlar kerak bo'lsa, kelsanglar chiroyli qilib beramiz.